Navbatdagi masala ham shu paytgacha so'roq ostida edi. Albatta, o'qituvchilarning nufuzini oshirilayotganda, ta'lim tizimini demakki yuksaltirish bo'yicha ishlar olib borilayotganda bunday xabarlar biroz o'ylantiradi. Lekin xalqaro sertifikati bor o'qituvchilarga ustama haqqi to'lanyapti. Oliy ta'lim muassasalarida o'zi til o'rgatish o'zi noto'g'ri. Faqat metodika o'rgatilish kerak. Ammo shu paytga qadar natija 100% bo'lgani yo'q. Oliy ta'lim muassasalarini bitirib chiqqanlarning aksariyati hattoki o'zining mutaxassislik tilini ham bilmagan. Lekin til bilgan pedagoglar qator imtiyozlarga ega. Ulardan biri tasdiqlangan sertifikatdan bittasiga ega bo'lganlarning oylik maoshlariga 50%lik ustama qo'shib berilishi. Ushbu sertifikatlar hozirda O'zbekistonda hududida tan olingan, ya'ni 3318-lik qaror bilan tan olingan sertifikatlar hisoblanadi. O'tgan yili 19-may holatiga xalq ta'limi tizimida faoliyat yuritayotgan xorijiy til pedagoglarining 4%idagina xalqaro sertifikatlar bo'lsa, mana bugungi kunga kelib mazkur ko'rsatkich 16%ga oshdi. Ya'ni 6 mingdan ziyod pedagoglarimizda o'sha yangi xalqaro sertifikatlar mavjud. O'qituvchilar ushbu sertifikatdan qay tartibda foydalana olishadi? Yagona sertifikatlar bazasi portali tashkil qilindi. Barcha davlat tashkiloti xodimlari, pedagog kadrlar, abituriyentlar, talabalar ro'yxatdan o'tish orqali o'zlaridagi qo'llaridagi mavjud sertifikatlarni mazkur portalga yuklashadi va bu portalimiz 1-maydan boshlab to'liq o'z faoliyatini boshlaydi. Bugun sohadagi o'zgarishlardan xabardor bo'lib borishlari, yangi adabiyot va qo'llanmalar sotib olishlari uchun har bir chet tili o'qituvchisiga byudjetdan 1 million so'mdan mablag' ajratilmoqda. Ajratilgan 1 million so'm mablag'iga asosan men darslarda foydalanishimiz mumkin bo'lgan metodik qo'llanmalar hamda badiiy adabiyotlarni xarid qildim. Chet tili o'qituvchilarini ustama testlari imtihonida muvaffaqiyatli o'tdim hamda daraja aniqlash testining C1 darajasini qo'lga kiritdim. 50% hamda 15%lik jam 65%lik ustama 1 million 700 minglar atrofida bizga moddiy rag'bat demalar aytishimiz mumkin. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligining markaziy studiyaga bergan ma'lumotiga ko'ra, yurtimizdagi 46200 ta o'qituvchining har biriga ushbu mablag' yetkazilgan. Bundan tashqari til bilgan o'qituvchilar uchun eng yaxshi chet tili fani o'qituvchisi ko'rik-tanlov ham tashkil etilgan va tanlov g'oliblariga xorijda malaka oshirish imkonini beruvchi sertifikatlar taqdim etiladi. Umid Olimova, Sirbek Olimov, Nodirbek Shavkatov, Markaziy studiya. Oh, yes, the next one.